Qoraqalpog'iston tarixida Kegeli shaharchasi katta ahamiyatga ega bo'lgan hududlardan biri hisoblangan. Orol bo'yining yirik ma'muriy, siyosiy va savdo markazlarini bog'lovchi mashhur savdo yo'llari bo'yida joylashgan. Kegeli aholisi savdo-sotiq bilan shug'ullangan. Bundan tashqari dehqonchilik, chorvachilik hudud ahlining qo'shimcha mashg'ulotlari hisoblangan. Qolaversa, Kegeli tarixiy obidalari, mashhur shaxslari, masjid madrasalari, ayniqsa madaniy merosi bilan Turkiston zaminida mashhur bo'lgan. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi efirda. Kegeli aholisi orasida Azizberdi shayxning o'g'li Qutlixo'ja Eshon asos solgan imom Eshon avlodi alohida e'zozlangan. Qutlixo'ja Eshon Buxoroda tahsil olgan. Keyin Urganchdagi madrasani tamomlagan olim inson edi. Qutlixo'ja Eshon madrasani tamomlab qaytgach dastlab Qo'ng'irotga joylashadi. So'ng Amudaryoning o'ng qirg'og'iga ko'chib o'tadi va Kegeli volostining Qoraqum hududida madrasa ochib, aholiga o'qish va yozishni o'rgatadi. Bu sulola vakillari hozirga qadar xalq orasida Qoraqum eshonlari deb e'zozlanib kelmoqda. Qutlixo'ja Eshonning o'g'li Nig'matulla ham o'z davrining ilg'or kishilaridan biri bo'lib voyaga yetdi. U ham otasi kabi ilm olishga intilib, Urganchdagi Sherdali madrasasida uzoq yillar ta'lim oldi. Nig'matulla madrasani tamomlagach, Kegeli volostining Estek mavzesida bolalarga ta'lim bera boshladi. Uning o'quvchilari qatorida o'g'li Habibulla ham bor edi. Habibulla Nig'matulla 1905-yilda Kegelida tavallud topgan bo'lib, o'sha dastlab ovuldagi eski maktabda tahsil oladi. U ham otasi Nig'matulla kabi madrasada o'qishni, so'ngra uni bitirib otasi kasbi bo'lmuş bolalarga ta'lim berish bilan shug'ullanishni istar edi. Biroq 1917-yilgi inqilob uni hayotini ostun-ustun qilib yubordi. Bolsheviklar hokimiyatga kelgach butun SSRda bo'lgani singari Kegelida ham sovet uslubidagi maktablarni ochadi. Habibulla ham zamona zayli o'laroq ana shunday sovet tipidagi maktablardan biriga borib o'qishga majbur bo'ldi. Dastan bo'shagan vaqtlarda esa oilasini dehqonchilik ishlariga yordamlashdi. 1920-yillarda ham Kegeli volostida vaziyat og'irligicha qolmoqda edi. Bir tomondan yangi sovet hukumatı mahalliy hokimiyat organlar tarmog'ini asta-sekin o'ziga bo'ysundirib, kengaytirib bordi. Volos partiya qo'mitalari, ovul sovetlari, qo'shchi ittifoqining mahalliy qo'mitalari, yoshlar va ayollar tashkilotlarini tuzgan. Eng yomoni kam quvvatli zavod va fabrikalar, hunarmandchilik sanoati, yerlar va vaqf mulklarini milliylashtirish boshlangan. Ayniqsa vaqf mulklarining bekor qilinishi xalqning ma'naviy chanqog'ini qondirib turgan madrasalarning yopilishiga, natijada esa o'sha jamiyatning ruhiy va axloqiy holatini izdan chiqishiga zamin hozirlagan. Ikkinchi tomondan Turkman qabilalarining tinimsiz bosqin uyushtirib turishi, mahalliy aholining mol-mulkini talon-taroj qilib, chorva mollarini talash holatlari davom etib turar edi. Garchi 1922-yilda mahalliy organlar qayta saylanganidan so'ng
hokimiyatning boy qatlamlarga nisbatan eksploatatsion siyosat biroz yumshatilib, hatto ba'zilari davlat idoralariga ishga qabul qilingan bo'lsa-da, biroq 1923-yildagi tozalash siyosati davomida ko'pchilik diniy qatlam vakillari va badavlat xonadonlar yana qaytadan siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy huquqlardan mahrum qilindi. 1924-yilda Qoraqalpog'iston avtonom viloyatining tashkil etilishi yoshlar uchun yangi istiqbollarni ochib berdi. Ularning aksariyati mahalliy ta'lim muassasalariga keng miqyosda o'qishga jalb etila boshladi. Ana shunday muassasalardan biri To'rtko'l qishloq xo'jaligi texnikumi bo'lib, Habibulla Nig'matullayev ham ushbu o'quv dargohiga 1925-yilda hujjat topshiradi. Habibulla Nig'matullayev texnikumdagi talabalar orasida o'zining o'tkir aqli va mehnatsevarligi bilan o'qishning ilk kunidayoq ajralib turdi. Undagi tashkilotchilik qobiliyati dastlab unga komsomolga a'zolikni tuhfa etgan bo'lsa, 1926-yilda esa partiya a'zoligiga qabul qilindi. Habibulla Nig'matullayev 1926-yilning o'zida huquqshunoslik kursiga o'qishga yuborilgan va uni 1927-yilning mart oyida a'lo baholar bilan tamomlagan. Habibulla Nig'matullayev 1927-yilda o'qishni tamomlab qaytib kelgach, shu yilning aprel oyidan boshlab Chimboy prokuraturasiga kotib bo'lib ishga kirgan. Qisqa vaqt ichida u bu lavozimda o'zini o'sha salohiyatli kadr sifatida ko'rsata olgan va bir oydan keyin Volos prokuraturasining 2-chi okrug xalq tergovchisi lavozimiga tayinlangan. Aynan shu davrda Qoraqalpog'iston avtonom oblastida badavlat xonadonlarga qarshi kurashning faol bosqichi boshlangan bo'lib, Sovet hukumatı eng avvalo ularni saylov huquqidan mahrum qilish bilan jazolay boshlaydilar. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Qoraqalpog'istondagi o'sha Sovet hukumatı vakillari 17 punkt bo'yicha qo'shtirnoq ichida huquqsizlar malakasiga ega bo'lgan toifalarning ro'yxatini tuzib chiqqan. Ular tarkibiga sobiq Volos boshliqlari, raislar, zobitlar, chor ma'muriyati xizmatidagi shaxslar, xususiy savdogarlar, ijarachilar, hunarmandlar, xizmatkor yoki kamida 2 nafar talabasi bo'lgan ruhoniylar, ya'ni mudarrislar, shuningdek ularni oila a'zolari, yollanma mehnatdan foydalanayotgan chorvadorlar va dehqonlar, kichik sanoat korxonalarining egalari ovul aholisiga ma'lum shartlar asosida chorva mollari, asbob-uskunalar uchun kredit berishda vakillik qiluvchi shaxslar ham kirardi. Bolsheviklar yuqoridagi ro'yxatga kiruvchi toifalarga mansub shaxslarning xo'jalik faoliyati va davlat ishlarida ishtirok etishiga yo'l qo'ymadilar. Bu tabiiy ravishda xalq orasida norozilik uyg'otdi va xo'jalik ishlarini olib borishga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Nega deganda, birinchidan ananaga ko'ra boylar va savdogarlar ovul hayotining tartibga soluvchilari va unda yashovchi odamlarni qishloq xo'jaligi, asbob-uskunalari, chorva mollari va urug'lik bilan ta'minlovchilari bo'lib, ular oilalardagi ijtimoiy-iqtisodiy turmushga katta ta'sir ko'rsatar edilar. Qolaversa, katta vaqf mulklariga ega bo'lgan ruhoniylar qatlami ham jamiyatda alohida o'rin tutgan. Masalan, Qoraqum ishonlari 116 ta xo'jalikka 1147 topon yerni ijaraga bergan. Garchi Sovet hukumatı asrlardan beri shakllanib kelgan ananaviy elitaning jamiyatga nisbatan ulkan ta'sirini yo'q qilish uchun kurashgan bo'lsa-da, biroq bunga to'liqonli tarzda muvaffaq bo'la olmadi. Chunki bolshevik siyosatchilari dehqonlarni ishlab chiqarish vositalari va qishloq xo'jaligi texnikasi bilan to'liq
Sovet hukumatı vakilleri kadrlar masalasını hal qilish, yer tuzish, aholiga iqtisodiy yordam ko'rsatish, shu jumladan kooperatsiya tashkil qilishning butun yo'nalishlari hamda vaqf va boylarning yerlarini tortib olish va ularni dehqonlar orasida taqsimlash to'g'risidagi qarorni chiqargan. Shu bilan birga 1928-yilda Qoraqalpog'istonda rayonlashtirish ishlari avj olib borilgan, natijada yangi tumanlar tashkil etilgan va 1928-yilning may oyida Habibulla Nig'matullayev yosh, ayni paytda tajribali davlat xizmatchilaridan biri sifatida tanlab olinib, Taxtako'pir tumanidagi jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limining boshlig'i lavozimiga tayinlangan. Aynı paytda ekin maydonlardan foydalanishni xo'jalik uchastka shakli saqlanib qolinganligi, mehnatni asosiy shakli ijtimoiy emas, yakka tartibdagi mehnat bo'lishiga qaramay, davlat fermer xo'jaliklarini qishloq xo'jaligi kooperativlariga, ya'ni TOZ, SOZ kabi kollektiv jamiyatlarga birlashtirishga harakat qildi. Bunday kaltabin siyosat dehqon qatlamlarini majburlash va ularga zulm qilish va 1928-yilga kelib dehqonlarning katta qismini yo'q bo'lib ketishiga, aholini bir qismini shaharlarga ko'chib ketishlariga yoki yangi daromad manbalarini topish uchun faoliyat turlarini o'zgartirishga majbur qildi. Bu arada Taxtako'pir kabi chekka hududda huquqbuzarliklar soni ham ortib borardi. Ushbu hududda huquq himoyachisi bo'lmoq Habibulla Nig'matullayev Taxtako'prikda jinoyat va banditizmga qarshi kurashadi. Shu bilan birga Habibulla Nig'matullayev Qo'yi Sovet partiya apparati vakillari tomonidan sodir etilayotgan qonunbuzarlik va jinoyatlarni ham tekshirishni boshlaydi. Bu esa ba'zi huquqbuzar sovet amaldorlarining qattiq noroziligiga sabab bo'lib, oqibatda ular Habibulla Nig'matullayevni iste'foga chiqarishga muvaffaq bo'ldilar. 1929-yil yanvar oyida u o'z qishlog'iga qaytib keladi va Kegeyli tumani prokuraturasida xalq tergovchi lavozimida ish boshladi. Bu davrda butun viloyatda og'ir ijtimoiy kayfiyat hukm surardi. 1929-yilning yoz va kuz oylarida aholining sovet hukumati tomonidan amalga oshirilayotgan siyosatiga qarshi norozilik yanada kuchaydi. Habibulla Nig'matullayev yana shunday og'ir ijtimoiy siyosiy balalarda adolat va qonuniylik uchun astoydil kurash olib bordi va natijada uning ustidan OGPU rahbariyatiga turli xil tuhmatlardan iborat chaquvlar kela boshladi. OGPUga kelib tushgan chaquvlarga asosan 1929-yilda Habibulla Nig'matullayev yot unsurlar bilan aloqa qilganlik va ularni qo'llab-quvvatlaganlikda ayblanib, partiyadan chiqarib yuborilgan va Kegeyli viloyati ishchi dehqon inspektsiyasi tomonidan javobgarlikka tortiladi. Partiyadan o'chirilgan hamda ishdan haydalgan Habibulla Nig'matullayev shuncha qiyinchiliklarga qaramasdan, tushkunlikka tushmasdan o'z nomini oqlash yo'lida faol kurash olib borgan. Nihoyat u o'zini 1932-yilda partiya a'zoligiga nomzod sifatida qabul qilinishiga erishdi. Shundan so'ng Habibulla Nig'matullayev prokuratura organlariga qayta ishga tiklanib, tez orada Qipchoq tumani prokuraturasiga 1935-yil yanvardan to o'sha 1936-yil iyungacha bo'lgan payt oralig'ida Qo'ng'irot tumani prokuraturasiga xalq tergovchisi etib tayinlangan. Biroq Stalin tomonidan amalga oshirilgan Trotskiychilar va opportunistlarga qarshi kurash nomli siyosiy kampaniya asosida minglab odamlar hibsga olina boshlandi. Habibulla Nig'matullayev ham din arbobining o'g'li bo'lganlikda, katta yer egasi sifatida yollanma mehnatdan foydalanganlikda, bu orqali u kambag'allarni ekspluatatsiya qilganlikda ayblanadi. Habibulla Nig'matullayev 1937-yilning 21-sentyabrida o'sha katta qirg'in boshlangan davrni dastlabki kunlaridayoq o'sha 196-sonli mashhur ish doirasida qamoqqa olinadi. Bu ish bo'yicha Qoraqalpog'istonning yana 50 nafar yuqori mansabdor shaxslari shu yilning yozi va kuzida qamoqqa tashlandi. Endi qarangki, Habibulla Nig'matullayevga O'zbekiston SSR jinoyat kodeksini 57/1 va 67-moddalari tirkab qo'yildi.
Gerçi tergov qariyib 20 ay devam etken bolsa da, biroq tergovchilar Habibulla Nig'matullayevni bironta ham aybini isbotlay olmadilar. Qiynoqlar va shafqatsiz tarzdagi jismoniy va ruhiy bosimlarga qaramay, Habibulla Nig'matullayev NKVD xodimlari tomonidan oldindan tayyorlab qo'yilgan protokollarning birortasini ham imzolamadi. Hech bir insonga tuhmat qilmadi. Natijada 1939-yilning iyun oyida Qoraqalpog'iston SSR NKVD xavfsizlik boshqarmasi Habibulla Nig'matullayevning ishini qayta ko'rib chiqdi va jinoiy ishni o'z SSR jinoyat kodeksining 57 va 67 moddalari o'rniga 140 moddaning 1 qismi bilan ko'rib chiqish uchun Chimboy tuman sudiga topshirishga majbur bo'ldi. Chimboy tuman sudi Habibulla Nig'matullayevga tegishli jinoyat ishini ko'rib chiqib, unda jinoyat alomatlari yo'qligi sababli ish yurishni to'xtatdi va Chimboyni tark etmaslik to'g'risida yozma tilxat olib, uni darhol qamoqdan ozod qildi. Habibulla Nig'matullayev ozodlikka chiqqach, dastlab Kegeyli tumanidagi kolxozda ishlab, 1939-yilda Stalinobod, so'ngra Kegeyli tumanidagi Oq Oltin jamoa xo'jaligiga rahbarlik qildi. 1949-yilda kasallik tufayli o'z lavozimini tark etib, shu tumandagi Shortanboy o'rmonzoriga oddiy usta bo'lib ishga kiradi. 1951-yil bahorida NKVD Habibulla Nig'matullayevga qarshi yangi qoralash kampaniyasini uyushtirgan, uni Stalinni haqorat qilganlikda ayblagan. Tergov organlari ana shunday bema'ni hamda uydirma gaplarga asoslanib Habibulla Nig'matullayevga nisbatan yangidan yangi jinoiy ish qo'zg'atadi va tez orada uni hibsga olish uchun order imzolanadi. Bu vaqtda Habibulla Nig'matullayev yaqin do'stining o'g'li vafot etganligi to'g'risidagi sovuq xabarni olishi bilan Parlitov tumaniga jo'nab ketgan edi. Uni hibsga olish uchun yuborilgan NKVD xodimlari Habibulla Nig'matullayevni o'z uyidan topa olmaydi va darhol qayerda ekanligini aniqlab, ortidan uning yo'liga tushadilar. Na qadriyatni va na dinni hurmat qilmaydigan NKVD jallodlari Habibulla Nig'matullayevni 1951-yilning 10-iyunida ayni janoza marosimida ishtirok etayotgan paytda qamoqqa oladilar. Qamoqqa olingan Habibulla Nig'matullayev O'zbekiston SSR jinoyat kodeksini 13-chi, 64-chi, 66-chi moddalar bilan ayblanadi. Biroq NKVD uni jinoyatiga doir birorta ham dalilni keltirib bera olmadi. Biroq adolat va insoniylik tamoyillariga mutlaqo rioya etmaydigan bolsheviklarni qotil hukumati 1951-yil oktyabr oyida Habibulla Nig'matullayevni ishini Turkiston harbiy okrugi harbiy tribunaliga yuboradi. Ushbu mashhum tribunal 1951-yil 1-noyabrda Habibulla Nig'matullayevni o'limga hukm qiladi. Adolatning haqiqiy xizmatkori, prokuraturaning professional kasbiy malakaga ega bo'lgan faol xodimi, xalqning chin himoyachisi bo'lmish Habibulla Nig'matullayevning hayoti mana shunday yakuniga yetdi. Uning yaqinlari Habibulla Nig'matullayevning pok nomini tiklash yo'lida uzoq yillar kurash olib bordi va nihoyat bunga 1989-yilga kelibgina muvaffaq bo'la oldilar. Garchi Habibulla Nig'matullayevning o'limidan so'ng bo'lsa-da Qatag'onning qora siyohi bilan bulg'angan uning pok nomi oqlandi. Adolat yana bir bor o'z so'zini aytdi. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz
milletimiz fidoyilar ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha, hayır, salomat bo'ling.